Hurmatli azizlar, biz Gulobod mahallasi Obod turmush ko'chasi 35-chi xonadonga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Maqsad onamizni 73 yoshlari tavallud ayyomlari, tabarruk yoshlari bilan tabriklab qo'yamiz. Rossiyadan o'g'illari Alisher akam, Valisher akam, kelinlari Lola opam, nabiralari Xulkar, Boboshir, Sherali, Fatima, Hasanlar, chevaralari Ruxshona, Jasurbeklar nomidan xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday fayzli dargohda, fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan g'oyatda xursandmiz. Davramizga taklif qilamiz, Maqsadxonamizga bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Marhamat Maqsadxonam, badiiy davramiz aynan siz uchun muntazir. Bitta gulduros qarsaklar bilan birgalikda marhamat. Onajon tavallud ayyomlaringiz bo'lak bo'lsa, tug'ilgan kunlaringiz bo'lak bo'lsa. Sizlar yuziga kiringlar bolajonlarim. Aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Olis o'lkalardan sizga mehribon o'g'illaringiz Alisher akamlar, Valisher akamlar, qolaversa keliningiz Lola opamlar, bir-biridan mehribon nabiralaringiz Xulkar opam, Bobosher akamlar, Sheral akam, Fatima Hasanlar, qolaversa chevarlaringiz Ruxshona oila Jasurbeklar nomidan aynan siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalarimiz bor. Bitta guldiroz qarsaklar bilan albatta qabul qilib olasiz. Olisdagi farzandlaringiz rosa harakat qildilarki, onajonimizni tabarruk yoshlarda qarshi oldilar. Albatta onajonimizga bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyursangiz, nimagaki bizlarni onajonimiz dunyodagi eng mehribon inson, onajonimiz yerdagi farishta inson, onajonimiz jannatda inson deb siz uchun ajoyib bo'lgan portretlarni tayyorlab qo'yganlar. Bitta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda albatta. Kecha men Alisher aka bilan gaplashdim. Alisher aka, ertaga nima deb qo'yay onajoningizga desam, aytdilarki, biror martaki onajonimga onajon sizni yaxshi ko'raman deb aytmaganman. Albatta shuni yetkazib qo'ying. Onamni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman dedilar. Mana shu hayotda nimaga erishgan bo'lsak, onajonimiz orqali erishganmiz. Onajonimizni ta'lim tarbiyalar bilan erishganmiz. Xohladimki onajonim 100 yoshlarni qarshi olsinlar, 120 yoshlarni qarshi olsinlar. Nimagaki onajonimni safardagi balalarimni hammasini tan joni sog' bo'lsin. Bilmayman, O'zbekistondan Rossiyaga borganlarimni, Amerikaga, Germaniyaga borgan balalarimni hammasini Xudo asrasin. Bilmayman, aytgingiz kelsa albatta. Rossiyani hamma burchagida mani balalarim xizmat qilyapti, aynan. Tavib tutib kelganim mana shu yerga Samarqandga to'y qilib bersin balalar. Bilmayman, aytgingiz kelsa. Sizlarga martabalaring baland bo'lsin balajonim. Tanijonlaring sog' bo'lsin. Mani yoshimdan ham oshib ketinglar, aynan. Bilmayman, aytgingiz kelsa albatta onajon, hali bu hammasi emas.
tug'ilgan kunda joy bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni uxlab o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bildirmasak, nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar olib kelganmiz. Albatta, boshida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi onajon, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa, kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasiz degan umiddaman. Qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashamiz. Marhamat, birgalikda. Xandoyim, sog'ol salomat bo'ling. Xizmatsizga mikrofonni beraman. Albatta, til so'zlaringizni yetkazib qo'yasiz. Albatta, hali bu hammasi emas. Bir-biridan mehribon farzandlaringiz, bir-biridan mehribon nabiralaringiz aynan siz uchun yana bir ajoyib sovg'a berib yuborganlarki, aytdilarki, onajonimizga maxsus sovg'amiz bor. Albatta, onajonim dargohlarga tashrif buyursangiz, shuni yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Maqsad, ona, siz uchun ajoyib bo'lgan sovg'amiz bor. Oilasidagi farzandlaringiz nomidan. Lekin afsuski, men bu sovg'ani qo'lingizga tutqaza olmayman. Nimagaki, bu sovg'ani Alisher akamlar, barcha nabiralaringiz qalblaridan, yuraklaridan chiqarib, aynan siz uchun dil izhor aytib yubordilar. Shuni yozib yubordilarki, onajonim dargohlarga tashrif buyursangiz, albatta shuni o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Mayli, shuni o'qib bersam, onajon. O'qib beraman, mayli. Ustoz chop kelayman, mayli, bo'lsa yaxshi. Shodliklarim sig'may ketar tanamga. Bo'lam deya kirib kelsa xonamga. Farishtaga o'xshar deyman aslida. Farishtalar o'xshar mening onamga. Donolardan o'tib tushgan zehni bor. Dunyolarga yetadigan mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehri bor. Farishtalar o'xshar mening onamga. Kerak emas dunyoyu zar onamga. Kerak emas qanotu par onamga. Shu sababdan farishtasiz deyolmayman. Farishtalar o'xshar mening onamga deya mana shunday joy bo'lgan satrlarda olisdagi farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta, satrlar bilan birgalikda yana bir qadar joy bo'lgan xursandchilikdan tabarruk yoshlaringiz 73 yoshlaringiz sizga muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'ling. Albatta, kecha man nabiraz bilan gaplashgandim, Hasan nabiraz bilan o'qiyotgan ekanlar. Mana shu o'qishlarga kirishimga qazandi. Mana shu o'qishlarga kirishimga shu yerlarda ehson omon o'ynab kulib yurishimga onajonimdan beqiyos hissalari sababli. Onajonim har doim bizlarni duo qilib turadilar. Albatta, onajonimizga mikrofonlarni bering, bizlarni hammamiz haqqimizga duo qilib bersinlar. Har doim sog'u salomat bo'lib yursinlar deb siz uchun albatta men mikrofonni beraman. Onajon endi chaqir. Barcha farzandlarga chiroyli qilib duo qilib berasiz. Marhamat onajon. Hasanjon, Fatmajon, Ozodjon, Bobasher, Alisher, Valisher, Lola, Hamman, Bahodir, Ruslan, Zuhur, Javlon, Xulkarjon, Sanam, Balam, Ignat bilan ana Mirjamol, Nurilla, Hamman Xudoyo Xudovani safarda sog'-salomat yurgin. Shohruh, Shohjahon, Tayzinjon sanam yaxshigina yurdin. Hammang to'lib, toshib, oshib, shoshib kelgin. Xudoyo xudovonni hammangni o'ylantiray. Xudoyo xudovonni Potmon bilan Hasan qizil diplom olib kelib, prokuror bo'lib Samarqandga xizmat qilsin Xudoyo xudovonni. Alishjonimni topgani, bankamni topgani, qishloqqa to'y bo'lsin, ginamni topgani qishloqqa to'y bo'lsin. Xulkar jonim Xudoyo xudovona balalariga bosh bo'lsin. Menga qilgan xizmati Xudodan yaxshilik bo'lib qaytsin. Sizlarni ham balalarim hammalaring tanjonlaring sog' bo'lsin. Yo'llaring oq kelishlaring haq bo'lsin. Olingdan oldirmanglar, to'ringdan to'kilmanglar. Qo'shi boshlaringa, umr jonlaringa, kasb-korlaringa Xudo baraka bersin. Xudoya manna pir badolat bo'linglar. Xudoya katta-katta yoshlarni qarshilanglar balam iloyola banda. Birinchi o'sirda tanjonlaring sog' bo'lsin. Sog'liq bo'lsa balajonim hamma joyda hamma ish bitadi. Tinchlik bo'lsa hamma joyda hamma ish bitadi aylaring. Xudoya sizlar ham menga nevara chevara ko'ringlar. Yaqinda yana bitta chevaralik bo'lim balam. Xudoya xudovona o'sha chevaramni katta qiz bo'lib ko'pga qo'shilib ko'payib bersin. Ota-onasi bilan Xudoya. Xudoya xudovondan buyur shu vaqtiga 4ta kelin olaman, nevara kelin olaman. Inshaalloh. Ana shunda aylaring. Sizlarni baribir Alisher akang chaqiradi. Kelasizlar. Ana shu Alisher akangnikida to'yni o'tkazib berasizlar balajonim.
Senaga endi xizmat bo'lsa ham bu yillarni mana shuni topaylik. Xudo xohlasa. Yo'g'iga o'zim turib beraman endi. Xudo xohlasa albatta. Yaxshi-yaxshi ishlarga kirgin, o'qishlarga kirgin, martabang baland bo'lsin. Xudoyo xudo bo'lsin. Mani sening qizim ham xudoyo o'qishga kirdi. Ulan xudoyo yaxshigina yursin, o'qishlar bitkarib. Qolib kelim. Ukalaringdan nima bo'lsin? Ilayda. Kezira baqaki. Ke, mana bunga ham yaqinda bitta kelmoqlik. Bu yil shu vaqtiga yana bitta o'ranga xotin foto qildik. Buni ham nima qilamiz? Tushira olamiz. Ekta havlini bebir, Alisher akamiz bu havlidan. Ilayda. Madam qilib. Ilayda, matiyasiz, rahmat. Rahmat. Kelin oladi. Rahmat. O'g'li ijarasi ulam Rossiyada yaqinda ketdi. Kelin oldu, ketti. Jerim kelar dedim, kelmadi. Bizlar ham to'yimiz bor edi. Meni Hasan bilan Fatma o'qishda uchun qoldirdilar endi. Nasib bo'lsa bu yosh vaqtda sizlar kelasizlar endi. Ilohimatingizga rahmat. Rahmat, bu yerda askarlar bilan qatnashgan yaxshi izlanglaringiz har doim o'zingizga ham hamroh bo'lib yotsin. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni davom ettiraylik-ku. Onajon mayli desangiz albatta qatishib olmasangiz, yaxshi qo'shiq qo'yaylik-ku, o'yin kulgi qilaylik. Zero tabbaning yoshlaringiz bayram bayramday o'tsin. Mayli onajon. Marhamat yurakdan e'tiborlarni barchani davlat markaziga taklif etamiz. Galdagi navbatda chiroyli qo'shiq shu bilan bir qatorda chiroyli raqslarga beramiz. Hammamiz birgalikda marhamat. Ajoyib bo'lgan xursandchiliklar bayramlaringiz muborak bo'lsin. Sog'lik salomat bo'ling. Albatta Alisher akam.
rosa harakat qildilar ki onajonimni xursand qilsam, general onamni xursand qilaman deb rosa harakat qildilar. Onajonimiz, generalimiz bizlarni yo'lboshchimiz, bizlarni duogo'yimiz, bizlarni har doim duo qilib ishlarimizni rivojini so'rab turadilar. Har doim sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar deb dunyodagi barcha yaxshi tilaklarni aynan siz uchun tilab yubordilar. Albatta, shunday chiroyli bayramonadan mana davom ettiraylik. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz. Galdagi navbatni chiroyli fotosessiyaga berib, esdalik uchun rasmlarga tushib olaylik. Ham esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, galdagi navbat fotosessiya, albatta barchani taklif etib qolamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yoqimli ishtaha, kuningiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga. Ana hamma qaraymiz menga. Qaraymiz bir, Hola qara. Sal basib o'tiraylik gulni. Qani qaraymiz? 1 2 3 qimirlamaymiz. 1 2 3 kelinglar.